Ular juda yomon. Mana endi Makka jo'xorimizni yo'q qilmoqchi. Endi nima qilamiz bilmayman. Sharqiy Afrika oxirgi 70 yildagi eng kuchli chigirtka hujumiga uchradi. 2020 yilgi bu hujum millionlab odamlar oziq-ovqatiga xavf soldi. Ammo bu zararkunandalardan foyda qilish mumkinmi? Biz xo'jaliklarni chigirtkalarni tutishga o'rgatishga urinyapmiz. Ularni tutgach hayvonlar uchun yemga aylantirish mumkin. Bug Picture Keniyada chigirtkadan foyda qilishni targ'ib qilayotgan mustaqil tashkilot. Ko'rib turganingizdek, chigirtkalar daraxtlarga qo'nishni boshlashdi. Kechki 8 atrofida ular uyquga ketadi. Hamma yoshu qarilar ularni biz bergan xaltalarga yig'ib olishi kerak. Har kilogrammi uchun biz 52 shilling to'laymiz. Kunduzi chigirtkalarni ovlash deyarli imkonsiz. Tunda esa ular uyquda charchagan bo'ladi, qimirlay olmaydi. Birma-bir terish yoki daraxtlarni qoqish mumkin. Kunduzi buni qila olmaysiz, chunki ular to'xtamay uchadi. Yig'ib olingach ular tortib ko'riladi. Terimchilarga pul to'lanadi. Chigirtkalar esa eziladi, quritiladi va hayvonlar uchun yemga aylantiriladi. Undan baliq, parranda yo chorva mollari uchun ozuqa yaratsa bo'ladi. Chigirtkalar 70% oqsildan tashkil topgan. Shunday ekan, yemdagi eng qimmat modda oqsilni ta'minlash mumkin. Hozirgacha bu dastur doirasida 2 tonna chigirtka yig'ildi. Bu chora kelgusi hujumlarni bartaraf qilishiga umid bor. Lekin yig'ilgan hosil umumiy chigirtka sonining kichik bir qismi xolos.